Tug'ilgan kuningizga muborak. Tug'ilgan kuningizga muborak. Tug'ilgan kuningizga muborak. Tug'ilgan kuningizga. Dada, nima ish qilyapsan? Uf, opa siz. Bugun opangning tug'ilgan kuni ekanligini uqmamsan? Opa, qo'rqmang a. Men bor. Bilazu qani. U degan momamdan qolgan tabarrukchimi? Hey, men nima deyapman, ha? Bugun opangning tug'ilgan kuni. So'g'achi, ha? So'g'a tayyorlamagan bo'lsang, naq pul bo'lsin bo'laverdi. Mana, ha? Qiziq. Nadimi sendek paraq kasham zo'raman dada bado. Sen Hisobot qilmasanglar bo'pti. Yo'lama necha kun bo'lib ketdi. Biz endi amal qila olmaymiz. Mana bu hisobot taloni. Bu talonlar yana bu yerda yuriydi-ku. Men bergan pulchi. bugun opangning tug'ilgan kuni emasmi? Tort oldim shu. To'rt aldin. Bir tal 422 ming qaldingmi? Biz opamning kesilini davoltimiz deb o'yinni raniga qo'yib atmoqchimi? Voy, nima to'la gap bu, ha? Qimar o'ynab futuryaptim, bo'ldimi? Nima andaq tugmagan gap bu? Nomussiz! Nima? Sen dadangga mushundaq gap qilyapsan, ha? Qimar o'ynab futuryotganimni oz deb, yana ona bola ishkindek ziyondashga uchrab qoldim. Izzat umrim. Arzu qizim. Opa, Dadangizning deganlariga hargiz quloq solma. Men hiylanma. Sizning tug'ilgan vaqtingizni eslayman. Chachlaringiz qap-qara. Ko'zingizni yo'g'on ichib qarab turadingiz. Sizga desam, qizim. Sizning har bir kulgingiz, ana deb chaqirishlaringiz, meni ko'rganda yugurib kelib quchog'imga o'zingizni etishlaringiz, sizning tug'ilishingiz mening hayotimni o'zigacha ma'noga ega qildi. Mening oddiy hayotimni rangbar qildingiz. Olimimni yoritdingiz. Siz mening arzularimga avatilgan qanot. Siz bilan o'tkazgan har bir kunga men bek rozi. Hargiz meni jabha tatqizib qo'ydim deb o'ylamang. Sizga ona bo'lish salaydim. Menga berilganligida men bek minnatdor. Rahmat sizga. Arzuyum. yo'q opa, undaq dema. Mening chachlaringizni tarab qo'yg'im bor. Naqshlaringizni anglag'im bor. Sizni yana quchoqlab bor. Sizga hech bo'lmaydi. Cho'qim yaxshi bo'lib ketasiz. Opa.